slovakiyada avtomobilga bradislava ustidan uchib o'tishga ruxsat berildi slovakiyaning klean vision kompaniyasi o'zining mashina samolyot gibridi uchun yevropa aviatsiya xavfsizligi sertifikatini oldi car deb nomlangan ikki o'rindiqli prototip ikki yuzdan ortiq parvozlar va qo'nishlarni amalga oshirdi men uchar avtomobilga ega bo'lishni xohlayman chunki aeroportga qo'nganimdan so'ng navbat na poylab terminallardan o'tish va taksi tutish talab etilmaydi deydi klean vision asoschisi anton zayat hozircha aircar parvozning maksimal masofasi besh yuz kilometrni tashkil etadi ayni paytda Vision kompaniyasi soatiga 300 yuz kilometr tezlik bilan parvoz qila oladigan uchar avtomobilning navbatdagi prototipi ustida ish olib boryapti aviatsiya xavfsizligi sertifikati berilgach uni ham seriyali tarzda ishlab chiqarish rejalashtirilgan